Sochli olamiz. Chigal sochni olamiz. Biyula, bunisi kam-ku. Mayli, sizga mana cho'mich beramiz. Maniki ko'proq, tog'ir aka, beringlar. Kichkinarog'ini olib ber. Rahmat. Soladigan ber. Yana ozgina yig'ganingizda chelak berardim. Bu soch gilamdan chiqmaganmi? 100% gilamdan chiqqan. Unga uzog'i cho'mich bera olaymi, opa? Chinnilar bor. Nima gap endi, hamkasb? Bilmayman, chinnilar sotilmayapti. Odamlar hozir Madonnami, Shadonni o'shanga o'tib ketgan, bularni endi olishmaydi. Kimdir bormi? Ha? Jekpotchi bor ekan. Xolajon, sochlaringizni tarab qo'yaymi? Umringlardan baraka topinglar, qizim. Eski kalishlar ham olasizlar? Yo'q, bizani уровень imiz boshqa. Chelak olaman deb kelinimni sochini kesib chiquvdi. Biyula, sharmanda. A, biz kesilgan soch olmaymiz-ku. Shu sochlarni nima qilasizlar? Yeymiz. Mana chelagingiz, u yog'i bilan ishingiz bo'lmasin. Jo'nang. Apajon, soch bormi? Soch yo'q edi, qizlar. Kelayda, sizginaga keling, fil ochamiz. Mozor tuproq soch ketilgan ekan.